Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turganlaringdek, ko'chma hojatxonamiz tayyor bo'lyapti. Razmeriga keladigan bo'lsak, buni razmeri 1.10 ga 1.10. Oldi akvastilda. Tashqari tomonga ham svetni qo'yib qo'yganmiz. Ichkarida ham bor. Sizlarga hozir ichkarisini ham ko'rsatib o'tamiz, akalar. Yoqqan bo'lsa, bitta laykni bosib qo'yasizlar. Ana xolos. Mana bunga nima deysizlar endi, akalar? Ошибка lar qaranglar. Чётко narsa bo'lib chiqdi. Pollar линолеум bo'ladi. Tagida nimasi bor, joyi bor. Montajlarda hammasini. Narxiga keladigan bo'lsak, 4 million so'm. Yoqqan bo'lsa, bitta laykni bosib qo'yamiz. Obuna bo'lganlar obuna qo'ysalaring, keyingi videolarimizda yanada chiroylilarni yasashga harakat qilamiz, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.